Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaykum, hörmətli görmələr. İstiqlal gündəlik xəbərlərimizi görüşünlərini qarşılamız. Mən Abdullah Yalğun. Proqramımızda vətənimiz Şərq Türkistan və dünya gün tərtibindəki ən mühim xəbərlərini huzurunuza sunumuz. Qınamızı diqqətinizlər ekranımızda olsun. Angliya Xitayğa tutqan meydanını qaytadan oylaşışqa məcbur bolmaqda. Angliya hükümeti, Angliya parlamenti tədqiqatçısının Xitayğa casusluq qilish cinayeti səbəblik Beijingə qarata texnik qatdıq qol buluş məsələsi deb isimiga duş gəlməkdə. BBC-nin 11-ci sentyabr xəbər qilishicha, Angliya Konservativlar partiyasının bir qism yuqur dərəcəlik parlament əzaları Xitayni təhdid qatarığa kirgizishga çağırğan bolub, bu çağırıqni bəzi içki kabinet rəisləri və əzaları qollığan. Angliya baş vaziri Rishi Sunak aldınqı həftənin axırında Hindistanda ötküzülgən 20 dövlət qurohi başlıqları yığınıda Xitayının Angliyanın içki işlərigə aralaşışıdan əndişi qılğanlığını və bu məsələdə Xitay bilən uçuq söhbətləşişinin lazımlığını etqan. Xitay tərəf Angliyanın Xitayını casusluq bilən əyibləş bayanatını rədd qılıb, əyibləşni yaman qərəzlik töhmət deyə bildirilgan. Bildirilishicha, Angliya saqchilari 9-ci sentyabr bu yil mart ayida saqchilarning maxfiyatlikni saqlash qonuniga asosan ayrim-ayrim holda 20 va 30 yoshlik ikki kishini qo'lga olganligini dalillagan. London saqchilari bu haqda e'lon qilgan bayonotida 30 yoshdan oshgan bir kishi Oxforddagi to'ralg'usida qo'lga olindi, 20 yoshdan oshgan yana biri Edinburghdagi to'ralg'usida qo'lga olindi degan edi. BBC'nin bildirishicha qo'lga olinganlarning biri xalqaro ishlarga mas'ul parlament tadqiqotchisi ekan. Angliya yakshanba vaqt kezida tarafidan tunji qatim oshkorlangan dokladga qaraganda tadqiqotchining Konservativlar partiyasining bir necha parlament a'zosi bilan aloqa qilganligi o'tirg'i qo'yilgan. Garchi BBC bu vaqtda mazkur tadqiqotchini ziyorat qilgan bo'lsa-mu, ammo uning ismini oshkorlamagan. Navbatda har ikki kishi kepillikka qo'yib berilgan bo'lib, saqchi idorasining terrorlikka qarshi turish bo'limi josuslikka munosabat cinayetler başkarması da tekşürülmektiken. Xitay duş gelgen iqtisadi kasatçılıqının rayonga təsir körüstüdüğallıqı bildirildi. Amerika Muavin Maliye Ministeri Xitay rejimi duş gelgen iqtisadi krizislarının rayon iqtisadığı təsir körüstüdüğallıqını bildirdi. Reuters agentliğinin 11-ci sentyabr xəbər qilishicha Amerika Muavin Maliye Ministeri Vali Adimo Xitayning zo'r iqtisodiy krizisiga duch kelganligini, Xitay iqtisodidagi kasatchilikning Amerikaga emas, rayon davlatlariga ta'sir ko'rsatish ehtimolligining cho'ng ekanligini bildirgan. Uning aytishicha, garchi Xitay rejimining qisqa muddat ichida iqtisodiy kasatchilikni bartaraf qiladigan manbasi bo'lsa-mu, ammo nufus va zo'r miqdorli qarz qadrliq uzun muddatlik qurilma xarakterlik iqtisodiy masalalarni hal qilishi kerak ekan. Vali Adimo'nun bu sözü Amerika Prezidenti Joe Biden Xitayning iqtisodiy vaziyatini krizis bosqichida deb atagandan bir gün keyin o'tirg'i qo'yilgan. Adimo'nun ko'rsatishicha, garchi Xitayning ba'zi qarorlari konkret shirkatlarga ta'sir ko'rsatadigan bo'lsa-mu, ammo Amerika iqtisodiga ko'rsatadigan ta'siri cheklik bo'ladi ekan. Xitayning iqtisodidagi kasatchilikning eng cho'ng ta'siri Xitay bilan qo'shni rayonlarga bo'lishi mumkin ekan. Qo'rchoq amaldor Erkin Tunyaz Vengriyaga bordi. Atalmış Uyğur Abdum rayonunun qorcaq rəisi Erkin Tunyazın başçılığındakı Ömək Vengriyanı ziyarət qılğan bolub, xalqarada gün tərtibki kilovatqan Şərq Türkistan məsələsində Vengriya xalqını aldaşqa urundi. Xitay xalq torunun xəbər qilishicha atalmış Uyğur Abdum rayonunun qorcaq rəisi Erkin Tunyaz Ömək başlap 4-ci sentyabrdan 6-ci sentyabrgəcə Vengriyada ziyarətdə bolğan bolub, Vengriyada Vengriya parlamentinin muavin parlament başlığı Lezak Sandor həm hakimiyyət yürgüzüyotqan partiya Yaş Demokratlar İttifaqı partiyasının muavin rəisi Dunay Monika, İqtisadi Tərəqqiyat İşləri ministri Naci Marton, Diplomatiya və Taşqı Sövdə ministerliğinin muavin ministri Maciar Leventi, Xəvfsizlik siyasəti və energiya bexatərlik işlərinin məsuli Staloy Andraş qatarlıq yuqur dərəcəlik əməldarlar bilan görüşgan. Ziyarət jarayonida Erkin Tunyaz Şinjanda Millətlər İttifaqlığı qoğdulub, dillər inaqlığı işqa açdı. Xalq turmuşu yaxşılınıb, kəsiblər tərəqqi qıldı. Şinjanın Roşan rayon əvzəlliki, baylıq və kəsib əvzəlliki, supa əvzəlliki cari boldu deyəndə qəlibləşib getgən səbsətlərini təkrarlığan. Erkin Tunyaz ziyarət deyənə Vengriya karxanəçiləri və yolluğuçular cəmiyyəti, Xitay Bankisi, Vengriya Şöbə Bankisi qatarlıq orullardakı məsullar bilən görüşkən bolub, ömək bilən bildi barğan karxanalar Xitay Avropa Soda Əşya Oboruti Bağçısı bilən həmkarlıq kilişimi imzalıqan.
Xitay mazkur ziyoratni Sharq Turkistonda davomlashtirayotgan irqiy qirg'inchilik jinoyatini Vengriya jamiyatidan yashirish ko'z bo'yashdan iborat rezil maqsadda tashkillagan bo'lib, qo'rchoq amaldor Erkin Tunyas Xitay rejimi o'rinlashtirgani bo'yicha jo'yilib, markaziy hukumat Xinjiang xizmatiga yuksak ko'ngil bilib g'amxo'rlik qildi deyish orqali ishg'oliyatchi Xitay rejimini og'zi-og'ziga tegmay maqtagan. Erkin Tunyas bu sapsatilar bilan jarsilayotganda bo'lsa, Xitoyning Sharq Turkistonda tutqun qilish, har xil bahonalar bilan lager va turmalarga solib ziyonkashlik qilish qatorliq irqiy qirg'inchilik jinoyati davomlashmoqda. Kim Jong Un Rossiya ziyoratini boshladi. Shimoliy Koreya rahbari Kim Jong Unni elib mangan Bronevik poyiz Rossiya zaminiga yetib bordi. Rossiya taratqulardagi xabarlarga asoslanganda Kim Jong Unni elib mangan Bronevik poyiz atiganda Rossiya chegarasidan o'tib, Yiroq Sharq Federatsiya rayoniga qarashliq Piromorskiy kraydagi Xasan poyiz stansiyasiga yetib kelgan. Poyiz andan Ussuresk shahridan Xabarovskga qarab yo'lga chiqqan. Kim Jong Unni elib mangan poyizning oxirgi manzili texicha noma'lum. Kim Jong Unning tunugun Sharqiy iqtisod munbiri yig'iniga qatnashish uchun Piromorskiy kraydagi Vladivostokka yetib borgan Rossiya prezidenti Vladimir Putin bilan ikki taraflik uchrashuv o'tkazishi mo'ljallanmoqda. Rossiya prezidentlik sariyi Kreml bayonatchisi Dmitriy Peskov Putin bilan kimning Yiroq Sharq Federatsiya rayonida ko'rishadiganligini, vakillar o'miga rahbarlik qiladiganligini va zarur tepilganda ayrim uchrashuv o'tkazishi mumkinligini aytdi. Dmitriy Peskov Putinning Kim Jong Unning sharafiga rasmiy kashlik ziyofat beradiganligini tilga olib, suhbatning o'zaro munosabatlarga markazlashadiganligini bildirdi. Amerika Davlat Bexatarlik Kengashining strategik aloqa maslahatchisi Jon Kerbi oldingi oyda e'lon qilgan bayonotida Shimoliy Koreya bilan Rossiyaning qurol-yarog' suhbatini aktiv holda davomlashtirayotganligini ta'kidlab, bu muzokaralardan keyin yuqori qatlamli uchrashuvlar oldimizdagi bir necha oy ichida davomlashishi mumkin. Yoshirin kelishimlar orqali Rossiya Ukrainada ishlatishni planlagan zo'r miqdordagi har xil o'q-dorilarni Shimoliy Koreyadan elishi mumkin degan edi. Oldingi haftada Amerika matbuotlari Kim Jong Unning Putin bilan qurol-yarog' savdosi qilish uchun Rossiyaga boradiganligini ilgari surgan edi. Turkiya tashqi ishlar ministrining Qozog'iston ziyorati davomlashmoqda. Turkiya tashqi ishlar ministri Xaqan Fidan Qozog'iston muavin bosh ministri, qo'shimcha tashqi ishlar ministri Murat Nurtilioning mehmoni sifatida Qozog'istonga yetib bordi. Turkiya Avazi radiosi xabarida bildirilishicha, Xaqan Fidan Qozog'istondagi ziyoratida tunji bo'lib Nurtilio bilan ko'rishgan. Uchrashuvda rayonlik masalalar, savdo va iqtisodiy masalalar, shundaqla xalqaro hamkorlik masalalari muzokara qilingan. Minister Fidan yig'indan keyin o'tkazilgan muxbirlarni kutib olish yig'indagi so'zida Qozog'iston bilan bo'lgan savdo miqdorining yildan yilga oshgan holda davomlashadiganligini bildirib, biz Qozog'istondagi eng cho'ng mablag' solg'uchilarning biri, Osiyo bilan Yevropa o'rtasidagi savdo munosabatini taraqqiy qildiradigan o'ringa egamiz. Biz Qozog'istonning zamin butunligi va egalik huquqini qo'llaymiz degan. Minister Fidan yana o'zlarining Fatullohchi terrorlik tashkilotiga qarshi turishning qadam bosqichlarini muzokara qilganliklarini eskartib, o'rtaq dushmanimiz Fatullohchi terrorlik tashkilotiga munosabatlik tashlindigan qadamlarni muzokara qildik. Biz ularning Turkiya va boshqa davlatlarda nima qilmoqchi ekanligini bilamiz. Xoin tashkilotga aloqador har qanday yordamni berishga tayyormiz. Hammamiz birlikda Fatullohchi terrorlik tashkilotidan hushyor bo'lishimiz kerak deganlarni qayd qilgan. Turkiya tashqi ishlar ministri Xaqan Fidanning ziyorat jarayonida Qozog'iston prezidenti Qasim Jomart To'qayev bilan ko'rishishi mo'ljallanmoqda. Erdo'g'on Hindiston O'rta Sharq Yevropa iqtisodiy koridori haqida to'xtaldi. Turkiya prezidenti Recep Tayyip Erdo'g'on Hindiston O'rta Sharq Yevropa iqtisodiy koridori haqida to'xtalib, Turkiyasiz koridor bo'lmaydi. Sharqdan g'arbga qatnaydigan qatnashqa eng mos keladigan liniya Turkiyadan o'tishi kerak dedi. Turkiya prezidenti Erdo'g'on 20 davlat guruhi boshliqlari yig'iniga qatnashish uchun borgan Hindistondan qaytib kelib etib, aeroplanda kun tartibidagi masalalarga aloqador qarashlarini o'rtoqlashdi. Erdo'g'on kelgusi bosqichda Turkiyada qurilgan tabiiy gaz bazasi qatorliq konkret qadamlarning tashlanishi bilan yer shari tabiiy gaz bahosining Turkiyada bekitilganligini aytdi. Erdo'g'on 9-ning 17-ci kundan 21-ci kunigacha Nyu-Yorkda o'tkazilgan Birlashgan Davlatlar tashkilotining 78-ci navbatlik umumiy kengash yig'iniga qatnashish uchun Amerikaga boradigan bo'lib, u Turkiyaga mablag' solgan nurg'un markalarning xo'jayinlari bilan bevosita ko'rishib, suhbat o'tkazadiganligini bildirdi. U Turkiyaning yemaklik krizisining oldini olish uchun tirishchanlik ko'rsatgan birdan-bir davlat ekanligini ta'kidlab, biz Rossiya prezidenti Vladimir Putinning 1 million tonna ochliq bilan ta'minlash taklifini o'tirg'i qo'ydik. Biz Putindan bu miqdorni oshirishini o'tinamiz. G'arbmi cho'qim majburiyatini ado qilishi kerak dedi.
Erdoğan Mısır Prezidenti Abdülfettah Sisi bilen ötküzülgüsü uçuruşu doğrusu toxtulup, ular aldı bilen bizden berişimizni kütüv atıdı. Ama ben biz silerini saklavatimiz dedim. Vakt meselesini ministerlerimiz ve istihbarat başlıklarımız müzakir kılıdı dedi. Liviyadaki İğır Kelkün'de 2000'den artık adam kaza kıldı. Liviyanın şarkıda İğır Kelkün apti yüz verdi. Fakat Derne şehirde 2000'den artık adam kaza kıldı. Türkiye Avaz Radyosu haberde bildirilmişçe, fakat Derne şehirde kaza kılganlar sani 2000'den eşip ketken. Derne şehirde yakın katlık yağmur sebebinin hayatından ayrılgan 1500'den artık kişinin cesedi tepilgan bulup, yukup ketkenler sani 7000'e yetken. Şehirdeki nurgun bina ve toralgular pütülley su astıda kalgan. Kelkün ul eslehelerini yıkıtıp ketken. Asaslık yollar veyran bolgan. Ammevi ve hususi mal mülükler zor ziyanga uçurgan. Meteorologiya idaresinin sallık malumatına asaslanganda Cebel el-Ahdar rayonunda hatırlangan höl yığın miktarının tahminen 200 mm'ye yetkenliki, bu Liviya'da 40 yıldan buyan körülgen en yukarı höl yığın miktarı hesaplanıqalıqı bildirilgen. Kelkün apti sebebinin 3 günlük matem ilan kılıngan bulup, bütün memleketteki bayraklar yerim çürülgen. Hürmetli görmelerimiz, şunaqılı bugünkü haberlerimiz müşerde ahırlaştı. Etik programımız görüşürüz. Aman boğayızlar. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.